Qiyinchilik o'stiradi darajani, muomaladan iborat bu hayotda barjani. Masalani asli asrlarda yo'qoladi bari voqeani, yonib qo'shiladi, to'kiladi, tugiladi, bukiladi, u keladi, bu keladi, qaraganda malakaga og'ir ekan yuklari. Kelajak payti kelib o'qiladi adovatini, kelajakka bordik adovatni qomatini bora bora ozaman, yo'qotadi omadini, Voy, meni o'g'lim chiqdi. Qani, chiqchi, voy bolam men. Ular meni urdi. Yo'q, hozir men buvani uraman. Pastga kech. Nimaga urasiz, Asalim? Yig'latdi meni. Yig'latdimi? Ha. Hozir men buvani uraman, hozir damdanasini chiqaraman, chiqsin bu yoqqa. Yaxshimisiz? Dada. Unsan. Baba. Vertolyot. Vertolyot? Ana vertolyot. Quyosh bo'lmasa anaqa qilmaydi. Quyosh bo'lsa vrr aylanadi. Quyosh qani, quyosh? Bulutlar orqasida ekanda quyosh. Quyosh bulutlar orqasiga ketdi. Men oq qo'ymadingiz-ku. O'pib qo'yaman. Voy, sal o'g'lim meni. Mazza yo'qmi? Yo'talyapsizmi? Qilyapsizmi? Yo'q. Nimaga mana baylab olibsiz-ku? Yo'q, Amerika. Ayam Amerika. Tomog'ingiz og'riyaptimi? Dada. Bu bakıvayı benim. Dada. O, eshikni ochib ol akaga. Onasini och, onasini och. Onasini och. Adamı. Manasini tort, bo'g'zini ruchkasidan tort. To'xtama uni. Dada. Opang qani? Ana teatr. Chiqyaptimi? Mam teatr ana. Basaga qo'y. Yo'q, hozir men. O't. Dada. Va alaykum assalom. Chiqingchi. Dada. Va alaykum. Dada. O, Bakıvayı. nima deysiz? Ayam edimi? Chiqing qizim. Dada ayam edimi? Ha, sizga. Menga. Ana samolyotim. Qani? Qani? Iya, seni samolyoting. Baba. To'xta, men aytib o'tib turman, haydang. O. Men samolyotim qayerda bor? Ha, aytib o'tib tur, men haydayman mashina. Qo'shdi, qo'shdi. Aytganman, opam oldiga o'tib tur. Opam oldiga o'tib tur, haydaning. Yo'q, nima Qanday sen? Dada. Ha? Dada, vagon topmadi. Qayerdan topdi uni? Qayerdan topding? Mana. Ha. Qalaysizlar endi? To'g'rimisizlar? Siz qalaysiz endi? Yaxshimisiz? Sizni ko'rmaganimga qancha bo'ldi? 3 kun. 3 kun bo'ldimi Niso ham ko'rmaganim? Ya meni en ko'rmaganingizni 4 kun bo'ldi. Senimi? Ha, seni ko'p. Mana Qani? Nima u? Bittasi tushib ketdi. Traktor bu. Traktor. Yasab beraymi traktorni? Ha. Rasmi yo'q. Ishga tushgan. Tortisi opa. Qosh turing Niso. Mana men aytdi, qara pastini. Tortash. Ha. Lekin Ay. bo'ldimi? Ana shundaymi? Topdingmi? Aytganmi? Yo'q. Nimasi tushib qoldi? Tiqilib qoldim. Tiqilib qoldingizmi? Qani? Chiqing. Ha, bodroq. Bodroq ekan. Kim yegan bodroqni? Rosa orqaga torting. Ana shu eng bori shu-da. Ha, nima qilasan buni? Mayda chuydani. Kim berdi o'zi buni? Yo bobom berdi. Ha, tashlab yubor. Qaqa. Ana qilib nima qilasan? Nimaga? Dabdala-ku. Dabdalamas. Buni Посылка. Olib kelding? Shivol olib kelganim yo'q, lekin sizlar bilan gaplashgani keldim. Gaplashsalaring, gaplashib o'tiramiz, bo'lmasa ketaman. Baribir menga guppa olib kelgansiz. Bu anavi-ku, o'tgan safargi musorlari-ku. Guppalaring qani? Sizlarda! Menga qarang, nimaga baqirchoq bo'lib qolding? Nimaga baqiryapsan? Ha? Nimaga baqiryapsan yana? Sen gapiryapman. Menga qara, o'g'lim. Buyoqqa kel, buyoqqa kel. Ey! Men senga gapiryapman. Nimaga baqiradigan bo'lib qolding? Menga qarang, kim xafa qilyapti seni? Menga ayt. Siz Nimaga men xafa qilaman? xafa qilyapsiz. Qanday xafa qildim? Yomon gapirdi. Nima deb yomon gapirdim senga? O'zing baqiryapsan. Senga yomon gapirganim yo'q-ku. Bu yoqqa kelchi. Bu yoqqa o'tchi maqsa. O'tiroq yeyman. Men chivol olib kelmadim deganimga xafa bo'lyapsan. Ha, pulim qolmadi. Ha? To'xta, hozir gaplashib olay, o'g'lim. Karta bor. Kel, mana mana yerga o'tirchi. Kel, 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 bo'pti, mana o't, o't, o't. Ha? Nimaga? Nimaga baqiryapsan? Ey, maska kimniki? O'zi qo'ygansiz. Uzilib qolibdi. Ha, o'g'lim? Senga aytyapman men, gapir. Nimaga baqiryapsan? Baqirishni qayerdan o'rganyapsan, o'g'lim? Menga qara. Menga qara. Kim xafa qilyapti seni? Birortasi xafa qilyaptimi? Siz xafa Men? qilyapsiz. Men nimaga xafa qilaman? Seni yaxshi ko'raman. Boya xafa qilding. Nima deb xafa qildim, aytchi. Yomon gapirib. Nima deb yomon gapirdim? Ha? Kartalar bor-ku. Qo'ying joyiga, qizim, pasportlar, u plastik kartochkalar. Kartalar bor. Karta emas, u plastik kartochkalar. Qo'ying joyiga. Kartalar bor. Men plastik kartochkalarim rosa ko'pda. Karta. Qo'ying joyiga. Hammasi O'ynaydigan narsa emas u. Kartani uncha qilsa o'ynaydi-ku. Mana opangizga yomon gapiryapsan. Senga yomon gapirganim yo'q. Dada, u ayamedimi? Qaysi? U. Dada, u ayamedimi? Qaysi? Dada. Quyosh chiqsa aylanibdi. Hozir qish keladi. Yaqinda qish keladi. Ey, uni sotib yubordim, sayt. Mana. PlayStation'larni uydagini sotib yubordim. Uyda yo'q endi. PlayStation. Akalarni ham haydab yubordim. Bilyardni ham sotib yubordim. Dada, emasmi? Nimaga? Sotib o'rganish uchun. Urganim uchun? Sotib o'rganish uchun. Sotib o'rganim uchun. Dada, Keyin buyoqqa. dada. Matanchka. Saytga qochib. Dada. Kiring. Nima bor? Ay, ay. Tez, bu yoqqa chiqing. Chiqing. Buyog'i bor sotkalarda. Dada, ayvat. Dada, ikkita bunaqa bo'lib ketdi. Demakki, oqyapti. Qayerdan oqyapti? Qo'lingdan oqyapti. Kim gaplashadi men bilan? Nima gap, gapir axir. Boyagi anaqa gaplashaylik, ko'rimizda gaplashaylik. Qaysi gap? Amonim tugadi-de. Dada, qo'rq. Bog'chada kimdan qo'rqyapsan? Dada, hech kimdan qo'rqmayapman. Qo'rqqaning yo'qmi? Yo'q. Bir bildi. Birdan uchib ketdi hammasi. Och, och, ana shu yerdan ochiladi. Birinchi shef o'zingmisan? Hech kimdan qo'rqmagin, bo'ptimi? Bitta maqtansa, dadamga aytaman, sindiradi. Bo'ptimi? Buklab, g'ijimlab tashlayman. Bog'chapamga aytsachi. Bog'cha pezi ham senga maqtansa, hammasini g'ijimlab tashlayman. Dada. Bitta masincha chiqdi. Qancha? Bittagina qog'ozdan masincha chiqdi. Guppami? Dada, aldoqchi, aldoqchi dada. Hammasini Dada aldoqchi u opa. Nimaga? Hammasini qilay. Bittasiga sig'maydi bu. Ha, bittasiga sig'maydi. Dada, baka bittasi qo'yib menga. Ha? Baka. Kamgina bo'lsa sig'adi ya. Menga bittasi. Qanday beraman? Baka menga bitta qilib. Qilib bera olmayman, o'g'lim. Ot ording? Ha. Kimniki tugasa ot olaman men. Chunki men mashinani tozalayotganman. Opam bu yoqda. Veliging buzilib qoldimi sen? Yo'q. Yuryaptimi? Ha, yuryapti, lekin haydamayim kelyapti-da. Nimaga, bir haydab chiqib ko'ray. O'zim olib qolar. Olib qolmaydi, nima olib qoladi? Chiqmaysan deydi esa. Chiqay desin. Shuncha ko'payib ketdi u. Latta qaraydi, latta. Yana he hali bitta bor. Mingta? Ko'p hali. Oho. Qo'chi, mashinani tozalab qo'ya, oynani seni. E, bunda artma, bu yomon bo'lib ketadi bu. Qo'l. Lattada artish kerak. Latta qani o'zi? Mana latta. Beri. Mashinani artasan. Qayerni artasan? Oynagini art, mana ushlab tashlagan joylarini art. Mana shu yerlarni. Endi u bu yoqqa chiqdi-ku masala. Mana qarang. 100 dollar da. Qochib tur. Qochib tur, mana oynasini aytib kelib chiqdilar endi. Qochib tur debman. Qoch, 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 akaga o'tib ketsin aka. Telefonni Telefonni tozalab qo'yaymi? Ha? Telefonni. Ya, telefon toza, o'g'lim. Qoch, qochib tur, qochib tur. Qoch, opa, aka o'tib ketsin, qochib tur. Qoch, demak, bunday qilib. Ko'z. Shunday yotib olgin, kichkina, kichkina yotib ol. Dada. Oh, Baka bitta qo'yay. Tuga. Dada, baka bitta qo'yay. Qayerga qo'yib beray? Tumada. Telefondan Ha. qo'yib berdim-ku, o'g'lim, necha marta ko'rding? Mana to'g'ri qo'ymayman. Aka artyapti. Mashina artyapti. Dada men. Dada men. Ha. Dada men. Dada men. To'xta, hozir sig'may to'xtab turing. Menga o'tib qo'ymayman. Ha? Menga o'tib. Bo'ldi, dada. Bo'ldi. Dada. O'zim o'tib qo'yay. Said komon, Saidamir mo'qira. Shuncha. Ye, bo'lib qolmadimi? Kimdagi ko'pligini misol deymizmi? Masalan, dada. Menga baqa bidat qo'yay. Aytadi. Ha. U guppani qara ko'pligini. U qara. Ko'pgina. Menga bidat qo'yay. İyi tushib ketdi, ana Maytga, maytga, maytga qo'y, maytga. Maytga qo'y. Yo'q, aka qo'yay. Tushib ketadi-da bu yerdan. Tushib ketmaymi? Ana tushib ketyapti. Maytga qo'ygin, maytga qo'ygin. Qarang, dada. Mana bularni qarang. Ha? Dada, Ko'ryapti? Ha. Ey, to'xta. Gapir. Dada. Ha, Qarang. Man ko'rdim. Nimaga Bitta bitta birinchi sayt tomon gapir. Qarang. Nimaga anaqa sotib oldingiz? Nimani? Anaqa biletxonani nimaga sotib yubordingiz, dada? Nima uchun? Pul kerak edi-da, qizim. O'zi ham pul bor edi-ku sizda. Kartalaringiz pulda bor edi-ku. Nimaga sotib yubordingiz? Ayting, shuni menga tushuntirib. Ey, joyiga qo'y bu hujjat. Dokumentni joyiga qo'yib qo'y. Qani hujjat? Qo'y, orqaga tashlab qo'y. Unaqa qilmang. Nima gaplashmayapsan? Gapasiku. Kallasiga bir ur. Bo'ldi. Dada, uyga boraylik. Ha? Biz uyga boraylik. Uyga Ha. ketdik. Hammasi yig'lab yotibdi. Uyga boraylik. Ha, uyga boraylik. Yana urasan bo'ptimi? Agar aa qilayotgan bo'lsa. Uyga boraylik. Biz uyga boraylik. Ha? Biz uyga boraylik. Uyga? Hı. Qayerga? Biz uyga boraylik. Qaysi uyga? Uyda biz uyga boraylik. Mavloyga. Boyoyga. Boyoyga boraylik. Axir. Axir urdingiz urdimda. Uncha qattiq urmang. Qo'lim qattiqda. Senga ham aytaymi ur deb hozir opangga? Boyoyga biz boraylik. Qattiq urma-da, sekin ur. Oposh qilib qo'ychi. Dada, boyoyga biz boraylik. Qo'ymaydi buvang Malloviga borgan. Boyoyga boraylik. Ot tushirib yuboraman borib. Yig'lama. O'g'lim, qo'ymaydi-da. Olib ketardim bo'lmasa. Anavi Vamdan so'raychi, Maloyga olib ketsam, olib ketaveray deysiz. Ayang qo'ymaydi-ku. Vamdan so'ray. Ey Xudo. Gaplashmayapti men bilan hech kim. Maloyga biz qo'yay. Ha? Maloyga biz. Ha, qo'ymaydi-da ayang. Ha, yugurib chiqadi, milisaga telefon qiladi. Maloyga biz qo'yay. Katta bola bo'lsang o'zing borasan keyin. Maloyga biz qo'yay. Dada, biz Maloyga biz qo'yay. Bor, ayangdan so'rab kel, Mavloyga boray deb. Maloyga qo'yay. Kim so'rab keladi? Hech kim so'ra olmaydi. Sizlarni ham uradi, boramiz desalaring. Ha? Biz Maloyga qo'yay. Dada, biz Maloyga qo'yay. Dada, biz Dada. O'zingiz ham gaplashmayapsiz. Ha, gapir axir, nima? Birinchi siz gapiring. Ana velikni ana shunaqa velik olib beraman, katta velik. Keyin bemalol boraverasan, bo'ptimi? Qorasini olib beraman. Qora-ku u ham. U yashil. Qorasi ham bor-ku. Orqasi qora ekan. Bu oti kim o'zi bu bolani? Bilmasam. Otini bilmaysan. Ha? Islommi? Dada, men Maloyga boraman. Malloyga? Ha. Malloyga nima qilasan? Mehnat o'yib. Maloyga toza o'yib. Nima qilasan Malloyga? Maloyga qo'yib. Qo'ymaydi-da ayang. Oyim ketdi-ku. Ayang uxlayotibdi-ku. Aytding-ku uxlayotibdi deb. Dada. Xo'p. Sapkamni tasavvuring. Oching. Yo'q, tashlama. Tashiyman-da. Iye. Ketdik, oyoqlaringga kiyinglar undan. Nimaga? Uyga tushasizlarmi? Yo'q. Dada, Maloyga tushmayman. Tushmayman. Dadamni oyog'iga tushaman. Allohga. Oyog'iga bitmayay. Dadam oyog'iga boyay. Unaqa qilib haydab ketdi tez. Tez haydab ketdim. Ha. Dada. Opang undan ham tez haydaydi. Undan tez haydamaydi. Hayda oladi. Dada. Uniki battar velik. Hammadan tez yuradigan velik mana. Moyoyga boyik. Dada. Moyoyga menda oshib ketayotgan velik. Menda oshib ketayotgan velik. Ha, qo'ymaydi-da buvang. Militsiyaga telefon qilib axir. Olib ketardim bo'lmasa, o'g'lim. Moyoyga boyik. Hech kim yo'q bo'lsa uyimizda anaqa menda olib borasiz, a? Ha. Kelsa videodan ko'rib mashinadan uyimizga kelasiz, a? Moyoyga boyik. Dada, endi nima gap? Moyoyga boyik. Bu gaplashtirgani qo'ymayapti, Mavloga boraylik deb. Og'zingga kirib ketmasin. Mavloga qo'ymaydi, o'g'lim, bo'lmasa olib ketardim. Sabziro o'ynagani olib borardim. Unga otma, nimaga otasan, Saidkamol? Jim jim unaqa qilma, o'g'lim. Dada.